Yangi hayot tumanida istiqomat qiluvchi fuqarolar 11-may kuni soat taxminan 18:30larda Gentra rusumli avtomobil haydovchisi yo'l harakati qoidalarini qasddan mensimasdan boshqa harakat qatnashchilariga xalaqit berganligi aks etgan videoni ichki ishlar organlariga yuborib, unga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'rashgan. Holat yuzasidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida avtomobil haydovchisining shaxsi aniqlandi. Og'ayni bilan ko'rishgani bor uni. Sizda boshqarish huquqini berish hujjatlari bormi yoki hujjatlarsiz boshqardingizmi? Yo'q, shunda olib turaman. Shundoq turizi, bilasizmi, yo'l harakat qoidasini buzilishini. Nima mashina boshqardingiz Gentra hujjatsiz? Haydagim keldi yoshlik qilib. Qiziqqonlik qildim. Nima deysan sizni ko'rayotgan yurtdoshlarga? Bezdavirni haydash kerak emas. O'zim pravani yaqinda olganman, o'qib olganman, lekin o'zim ozgincha bilib turib xatoga yo'l qo'ydim. Sho'xlik qildik-da. Nechta farzandingiz bor? 3 ta farzand. Shu yerda mashina yo'q deb kiruvdik o'zi aslida. Mana haydaydi deb sal sho'xlikroq qoramiz. Boshqa qaytarilmaydi. Bir marta emas, necha marta aytasiz ham o'zingiz bering. 2 marta, 3 marta. Maslahat bermayman. Unaqa qiziqqonlik qilmanglar. Iloji bo'lsa shu yoshli to'ri yuringlar. Shoh chiqmasa ekan. Holat yuzasidan 31 yoshli Alisherga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasi 6-qismi va 128-moddaning 5-qismiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositalari vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirildi. Hurmatli haydovchilar, yo'l harakati qoidalariga rioya qiling. O'zingiz va o'zgalar hayotiga befarq bo'lmang. Aks holda yo'llarimizda ko'ngilsiz hodisalar soni ortaveradi. Jumladan 2021-yilning 10-may kuni Spark avtomobili va piyoda ishtirokida mudhish voqea yuz berdi. Haydovchi muqaddam avtomobilda mast holda harakatlangani uchun transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum bo'lgan. Shunga qaramay, fuqaro o'ziga tegishli xulosa chiqarmay, yana rulga o'tiradi. Oqibatda piyoda voqea joyida olgan tan jarohatlari tufayli hayotdan ko'z yumdi. Yangi hayot tumani, Yangi hayot ko'chasi birinchi uy qarshisida og'ir oqibatli yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Piyodalar o'tish joyida qo'pollar sodir bo'lyapti. Spark rusumli transport vositasi piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan paytida kelib piyodani urib yuboryapti. Surishtiruv ishlari davom etyapti. Shu bo'yicha yana qo'shimcha axborot beramiz. Guvohi bo'lganingizdek, bu holatda ham yo'l qo'yilgan ehtiyotsizlik, ma'lum miqdorda oshirilgan tezlik halokatga sabab bo'lgan. Unutmang, yo'l harakati qoidalari bu kabi hodisalarning yuz bermasligi uchun xizmat qiladi. Ularga hamisha rioya qiling.